Qanday boshlangan deysizmi? Hammasi bobom bilan buvimning yerto'lasidan boshlangan. Bu 2012 yo 13-yillar edi. Yerto'la juda tor edi. U yerda joy shunchalik kam ediki, o'girilib bo'lmasdi. Birinchi bo'lib bilaguzuk yasagandim. Yerto'lada turli buyumlar juda ko'p edi. Mayda-chudalar to'lib ketardi. Har safar u yerga tushganimda o'zim uchun biror yangi narsa topardim. Chamalab ko'rardim, sinab ko'rardim, tajriba o'tkazardim. Yasagan buyumlarimni shunchalik do'stlarimga tarqatardim. Ular tufayli birinchi xaridorlarim paydo bo'lgan. Bu esa shaxsiy brendimni yaratishga turtki bo'lgan. Ochi Castano. Nega endi bo'lmasin? Axir talab bor edi. Albatta, mahsulotlarning barcha suratlari saqlanib qolinmagan. Ammo o'zim uchun olib qo'yganlarim bor. Esdalik uchun. Bu meni yaxshi ko'rgan bilak uzuklarimdan biri. Hozir bilaguzuklar avvaldagidek urfda bo'lmasa-da, ba'zan ularni hali ham taqib yurganlarini ko'raman. Hatto bu mening mahsulotim ekanini ham ko'raman. Bu juda yoqimli. Birinchi tikuv mashinasini sotib olganimni hech unutmayman. O'shanda ustalar kelib, yerto'laga kiradigan yo'lni ko'rishdi. U 1 metrga ham yetmasdi. Ularning boshi qotganini ko'rinib turardi. Uni qanday olib kirish mumkin? Hech tushunishmasdi. Oxir-oqibat mashinkani qismlarga ajratib, qayta yig'ishga to'g'ri keldi. Bunga deyarli 1 kun ketdi. Mening qiziqishlarim, turli ijodiy tajribalarimni qo'llab-quvvatlaganlari, uylarni yoyib tashlashimga va yerto'lani ag'dar-to'ntar qilishimga ruxsat berishganlari va shunchaki menga ishongani uchun buvim va bobomdan juda minnatdorman. Ular bilan birga bo'lgan davrni juda qadrlayman. Hozir albatta joy bilan bog'liq muammolar yo'q. Asosiy uskunalari bilan jihozlangan o'z ustaxonam bor. Buyurtmalarni yasash va turli ijodiy tajribalar uchun shuning o'zi yetadi. Yo'l boshida qanday qiyinchiliklar bo'lgan? Qiyinchiliklar oz bo'lmadi. Eng asosiylaridan biri ma'lumotlarning yetishmasligi edi. Hozir o'z ijodiy loyiham ustida ishlayapman. Bu sumka. Filmning aynan shu qismi bu sohada endigina ish boshlaganlar va shunchaki qiziquvchan tomoshabin uchun foydali bo'lishiga ishonchim komil. Bu yerda mahsulotimni tayyorlash jarayonini bosqichma-bosqich ko'rsataman. Umuman olganda brendni yaratishga hatto xayolimga kelmagan muammolarga duch keldim. Hammasi logotipdan boshlandi. Brending agentligiga borganimda menga shunday narxni aytishdiki, uni to'lashga qurbim yetmasdi. O'zim hal qilishga majbur bo'ldim. O'zim logotip o'ylab topishim uchun grafik muharrirligini o'rganishni boshladim. Keyin suratlar masalasi paydo bo'ldi. Sifat bo'lishi kerak edi. Xullas, predmetli suratga olish sirlarini o'rgana boshladim. Uyda o'tirib, qo'ldan kelganicha urinib ko'rdim. Tizzalab desa ham bo'ladi.
Men yashayotgan hayot shu edi. Hammasini o'zim qilishim va noldan boshlashim kerak edi. Esimda Instagramda o'z sahifam bo'lardi. Bir kuni barcha eski suratlarni o'chirib tashlashga qaror qildim. Profilimni brend nomiga o'zgartirib, yangi mahsulotlarim suratini yuklay boshladim. Albatta, mahsulotlarim talash bo'lishni kutgandim. Ey mabudlar, bu durdona asarni kim yaratdi? Aslida hamma chiqib keta boshladi. Birinchi navbatda do'stlarim obunani bekor qilishdi. Negaki brendimni yo'lga qo'yganim bu mening sahifam ekanligini hech kimga aytmagandim. Natijada kutganlarim shunchaki o'zini oqlamadi. Odamlar obunadan chiqib ketardi. Bir oy davomida birorta ham buyurtma bo'lmadi. Hafsalam pir bo'lib, hammasini to'xtatgim keldi. Axir men yasagan mahsulot hech kimga kerak emasdi. Taslim bo'lish uchun millionta sababim bor edi. Lekin to'xtab qolmadim va davom etishga qaror qildim. Axir bilak uzuklar ketdi-ku. Men tajriba qilishni boshladim va birinchi bo'lib milliy naqshlar qo'shdim. Naqshli hamyonning suratini qo'yganimda birinchi xaridor paydo bo'ldi. Men uni umuman tanimasdim. Bu tavsiyaga ko'ra kelmagandi. Men shunchalik xursand bo'lib ketgandimki, bepul yetkazib berib, yana bonus sifatida brelok ham berdim. Buyurtmani qutida olib ketayotganimda esa u ko'z o'ngimda sochilib ketardi. O'sha paytda ham o'ramni yanada chiroyliroq, sifatliroq va qulayroq qilish haqida o'ylardim. O'z ishing bo'lganda doim o'zing hal qilishing kerak bo'lgan yangi qiyinchiliklar paydo bo'laveradi. Mana, masalan, yaqinda lazerim buzilib qoldi. O'sha paytda esa juda katta buyurtmani bajarayotgan edim. Internetdagi videoni ko'rib, o'zim tuzatishimga to'g'ri keldi. Birinchi buyurtmadan so'ng u haqidagi xabar og'izdan og'izga o'tib, yangi mijozlar kela boshladi. Men uchun do'konga borish ham o'ziga xos an'ana. Bu bo'lajak mahsulotimning rangini aniq ko'rish, uni tuzilishini his qilish va sifatini baholash mumkin bo'lgan joy. Avvallari tanlash imkoni deyarli bo'lmasdi. Hozir esa ko'plab yetkazib beruvchilar bor. Axir aynan shu tanlov tufayli yangi g'oyalar tug'iladi. Buyurtmalarim ko'pligiga qaramay, ko'p vaqtimni ijodga bag'ishlayman. Ko'pincha kechgacha qolib ketaman yoki yarim kechada kelib, ertalabgacha ish bilan ovora bo'laman. Bu jarayonni yaxshi ko'raman. Bu men uchun xuddi meditatsiyaga o'xshaydi.
Mahsulotlarni tayyorlash ko'plab turli bosqichlardan iborat. Ularning har biri o'ziga xos. Ba'zi joylarda ko'p harakat qilasiz, ba'zi joylarda fikrni jamlash va qat'iyat kerak bo'ladi. Ba'zan esa shunchaki o'tirib meditatsiya qilasiz va ishga sho'ng'iysiz. Farqi yo'q. Nimadan boshlashning farqi yo'q. Resursingiz qancha, tajriba yoki bilimga ega bo'lishingiz muhim emas. Muhimi oldinga intilish. Qadam ba qadam. Xato qilish, o'rganish, qayta o'rnib ko'rish lozim. Har bir ishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ladi. Muhimi to'xtamaslik va taslim bo'lmaslik. Shunda hammasini uddalaysiz. Men uddalay oldim-ku.